Nilqida manda baglava keldim ama tamaq yeydigan, kebab yeydigan, meni men demasam hech kim bilmaydi qachon. Mavo chayvonga mana jo'z o'rindiqlarni qo'yib qopti. Ma faqatlan bir kichik bulang ejma mana payzerma kaynida. Mavo mana aynaklik tatamiga chiqarib qo'ygan cho'ng boshang. Abi 20-30 kishilik 40-lik kishi yig'ilishinglar hozir kelinglar mishaga. Butun tamoq to'liq chiqadi ekan. Men nilqida mana shipanliq bag'la ba deb men demasam, qaysinglar bilasizlar? Ne ajoyib payziya ekan. Men shipanlardan boshqa ma'ning o'xshi aynakdan chiroyli o'ngshab qo'ygan. Ma maslahatcha qilsanglar, kichik tutki maslahatcha qilsanglar to'liq bo'ladi ekan. 40-lik odam patadi ekan, gap yo'q. Bundan keyin bu yerda qaranglar. Cho'ngsa, kichiksa, taraq turuq, shoko, poko, hammanim chiqdi. Undan keyin mallarning bir alayda bir tamoqi bor. Nilqida yo'q. G'o'ljida bek moda o'tgan. Men hozir oxir deb berma, bash men bir ko'rsatdi ya. Miyada bir shipansi bor. Mayiqida menda jo'z o'rindiq, unda Xuvay deymizda, mana dalada o'tagandek o'tasanglar bo'ldi. Ana kichik shipanlari bor. Mayiqning yana bir shipani bor. Miyada bir dalda xali menda yamg'o yig'kaz kirib oldigan. Menda shipanlar bor. Uniki menda kichik 3 tal o'maq boshing bor. Va boshingizda adam baka tatma, men yandan ko'rsatib qo'yay. Yaman payzga man chiroqlari kechqurun yaman chiroyli qilib ketadi ekan. Mushta bir payzga o'rin nima desanglar, tulparni bilasizlar. Tulpar restoranni, shuning qishidagi nonjalasi bor bilasizlar. Shuning o'ylisi manda qilayotganga biz necha vaqtni uqmay yuraveribdi. Miyaga temmo qilmadaydi, hozir jo'zni qo'yib qo'yibdi deydi. Oq temmo bormi? Ashni qo'yib miyada shoko kebab, nima desanglar shu bor, yo'da cho'ngsa, kichiksa, taraq turuq, kebab degandek hamma nima bor. Ang payzlar nima degancha mana mo'yit payzda, men yozning issiqlarida kelib qolsanglar, so'rin. Juronglar unda olsa, tamoq ketdik. Miyalarda maslahatcha qilsanglar bo'ldi ekan-ku, mana tamoqlar to'liq chiqdi, tulparni o'zinglar bilasizlar. Endi gapdan so'ng biron tamoqlarni ancha-muncha fikringlar botdi. Bijil butun oshpaz almashtirib yutibdi. Men o'zim ko'rib chiqdim, hamma oshpaz almashtirib, yangi oshpazlarni qilibdi. Lobam o'zi beshida men qaytdim, men tamoqninki qattiq tutmasam chatoq chiqdi deb butun tamoqqa ko'ngil bo'lyotdi. Undan keyin men degandek alay tamoqni hozir yeymiz. Meyanim deb qo'ysam, o'shada bolalardan kelib o'tirsanglarmi, naqsh-paqsh etib qilsanglarmi endi. Bo'ladi. To'liq bo'ladi. Buni chiqarib tayyor qilib qo'ydik. Mana loban, tulparni lobini mushadam shu. G'o'ljida aka ichayotgan jo'maji do'konidan yomon yaxshi meva yetibdi. Ashtam shu ekan mava. Men bir aqa tetib yapaqdi mana. Bir butun to'qo. Bir butun to'qo. Undan samitang, ma 4 xil sayni ma mava, xasomi deymiz, to'fpi deymiz, chay to'fu deymiz, jinjong hammasini ilashtirib 78 ekan. 78. Bu uzoq vaqt tutqo bu. Ha. G'aptilik 10 kunlik degan tatbiqot hozir. Yo'q. Uzoq vaqt. Muqim. Xo'p. Ammo jomajida gap yo'q-a. Men jomajini deb ko'rib baqsanglar bo'ladi. Tam go'sh-go'shdan cheksin ketdi-mi? Tirishyapmizda. Yoqtirishga erishyapmiz. Masalan, g'o'ljilarda bo'lsa, g'o'ljidagi do'konimizda nat xaridorlarni yaxshi inkas beradimda. Inkaslarni berib, yaxshi iste'mol qiladi. Ammo g'o'ljida yaxshi kerak tijoratdan. Mashinalarni agregatyapsan-da. Ha. Mana jomajini ta'minlovchi o'zgacha yapaqsanglar bilasizlar. Undan keyin do'konning o'rnida aytayam. Do'konning o'rnini kon tulparninki biqinda. Hozir chiqib yo'lga chiqib ko'rsatib qo'yasizlar ekan.